Assalomu alaykum avtozapchast kuzatuvchilari. Mana mashinamiz so'yilmoqda. Hamma narsalari bor. Mana radiator, yangi akkumulyator, hamma narsasi bor. Mana gaz ballonlari 80 talik 2032-yilgacha 500 mingdan gaz ballonlar. Mana bu ham so'yilyapti. Motor kerak bo'lsa kelaverasizlar. Motorlar 1,5 million so'mdan. Garantiyali motorlar. Statorlar 150 ming. Mana bu yoqda ham bitta so'yilyapti. Gaz ballonlar 500-600 ming har xil. Baklar 50 ming. Mana akkumulyatorlar bor, mana yangi pashta akkumulyator. Motor kelaverasizlar, hamma narsa bor. Stator disklarimi, dinamo disklarimi, akkumulyator, ходовой часть, korobkalar 300 ming, задний mostlar 500 ming.